assalomu alaykum hurmatli hamyurtlar bugungi mavzumiz oqsil kasalligi yashur bir xil joyda ovsil deydi oqsim deydi yashur bu nimasi основной bu kavshovchi mollarda bo'ladigan kasallik bu kasallikni осовной kelib chiqishiga sabab filtrlanuvchi virusga kiradi bu bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'rtinchi yilda lefler degan odam tomonidan buni filtrlanuvchi virus aniqlangan Um, bir ming to'qqiz yuz o'ttiz sakkizinchi o'ttiz to'rtinchi yillarda buni vaksinasi ishlab chiqarilgan bu hozirgi paytda juda ma'lumotlar hamma har xil ma'lumotlar ko'payib ketgan mana yashur haqida alohida kitoblar chiqqan kitoblar chiqqan undan tashqari mana epistologiya chas epistologiya bu eski bu otamni kitoblaridan bu mana shuncha kitoblar bor bular to'g'risi har xil infeksion иnнвaзsioнныy har xil kasalliklar bo'yicha bemalol xudo xohlasa keyingi intervyularda ma'lumot beramiz endi oqsil haqida gapiradigan bo'lsam oqsil oddiy masalan bitta molxonaga kirgan holatida bo'ladigan bo'lsa o'sha yerda o'n bir kungacha yetti kundan o'n bir kungacha ana havoda turish muallaq turish halig havosida havoda turish bo'ladi o'n bir kundan keyin o'zini kasallik tashuvchi xususiyatini yo'qotib qolish ehtimoli nimasi bo'ladi mollarni junida mollarni junida to'qson kun bir yuz yigirma kungacha turadi endi bu turishi bizni ekologiyamizga bog'liq issiq kunlarda tezroq o'ladi qishli kunlarda bir yuz sakson gün, besh kun ikki yuz kungacha tirik turish xususiyatiga ega bo'ladi kasallik yuqtirish xususiyatiga ega bo'ladi endi osilda злокачественный добрый качественный shunaqasi bo'ladi endi xavfli xavfsizi shunaqa nimasi bo'ladi ko'proq katta mollarni boshqalarda yengib olsa bo'ladi bu avto holatida o'tadigan narsa tuyoqlardan oqsil tuyoqlaridan yelinidan tashqi jinsiy organlardan ko'zlardan shoxini muguz qavatidan tuyoqlardan tegadi bu endi davolashini boshqacha keyinroq yana mukammal tushuntirib beraman oqsil kasallik katta mollarda temperaturasi qirq bir qirq ikki grausgacha ko'tarilib ketadi shuning uchun kasallikni yosh yoshbizorlar ko'tarolmay qoladi fan mana kitoblarda yozilgan тигровой сердце yoziladi ya'ni yuragi oq chiziq chiziq bo'lib tigirni palasasiga o'xshab ketadi bu differensial diagnozlarda osillarda haligi diagnoz qo'yishda ko'proq o'sha ma'lumot beriladigan narsa bo'ladi osilni keyin aytadigan bo'lsak oqsilni tuplari bor mana bizda основной eplanadigan tuplar a o s azia tiplari beriladi uni sat bir sat ikki aziya tiplari bo'ladi undan tashqari yetti xil